Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan YouTube'da yana Sardar Davronov kanali. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib podpisatsiya qilib qo'ying. Bizga eng katta yordamingiz bitta like bo'ladi kanalimiz rivoji uchun. Videolarimizga bitta like bosib qo'ying. Bugungi videoda o'sha kommentariya qiziq savollarga javob berish davom etamiz. Sizda ham nimadir o'sha telefon yoki boshqa internet borasida tushunmovchilik bo'lsa, nimaga tushunmasangiz kommentariyada yozib qoldiring, biz sizga albatta javob beramiz. Bir kishi akamiz yozgan ekan, o'sha Telegramda o'sha onlayn bo'lmaganini ko'rsatishni bilaman, lekin Imoda topolmayman. Imoda ham iloji bormi debdi. Albatta, har narsaning iloji bor. Hozir birinchi biz Telegramnikiga ko'rsamiz, keyingisi Imo. Manda Bobogram, mana aka, sizlarda ham Telegramlaringa kirsanglar, mana bu tomonda manda settings bo'lsa, sizlarda ruscha bo'lsa nastroyka bo'limi bor. Nastroyka pastga tushib ketursanglar. Privacy and security. Sizlarda endi ruscha bo'lsa nima bo'lishi mumkin? Xavfsizlik bo'limida xullas. Mana bu yerda. Last scene. Birinchi turdi. Mana so'nggi follik. Mana shuni masalan nobody hech qachon qo'yganman. My contacts yo'qman. Umuman o'sha umuman ko'rinmaydigan qilganman onlaynni. Qachon o'sha qachon kirganligini. Shunday qilib. Xo'sh, endi Imo. Imoni ko'rsatib o'tamiz. Imoda ham bu bor albatta, e'tibor qilmagansiz faqat. Yerdan pastda chap tomonda pastda. Birinchi tilni o'zgartirib Imoni inglizcha egan joyda settings bo'limidan mana privati qulup tugilgisi bor ana shu kiramiz bunga. Yaptı kütüphane kanalı mana shu yerdan onlayn bo'lmaganini ko'rsatish imkoniyati bor. Mana aka birinchisi last sen deyapti ana shu bu yerda birinchisi hozir bizda yoqilgan onlayn ko'rsatadi, ikkinchisini bossak my contacts faqat o'sha telefon raqamlaringizga siz onlayn nobodyga qo'yasiz. Uchinchisiga va sizga hech onlaynsiz hech kimga ko'rsa ko'rinmaydi bo'ldi qo'yildi. Avatar bu rasmiz, buni ham shu yerda to'g'rilashingiz mumkin. Hammasi juda oddiy. Hamma narsaning iloji bor. Yana sizga qanday mavzuda videolar kerak? Nimaga tushunmayapsiz? Shu haqida kommentariyada qoldiring. Shunga qarab videoni tayyorlaymiz. Boshda aytganimizdek, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Kanalimiz rivoji uchun eng katta yordamingiz bitta like bo'ladi. Like bosib qo'ying. Omad hammaga.